istibro nimaligini bilasizmi istibro erkak kishi peshobdan so'ng hojatxona ichida qolgan siyliklarini chiqazib tashlashga istibro deyiladi bu yo'talish yengil sakrash yoki o'tirib turish bilan bo'ladi ko'pchilik erkaklar bunga ahamiyat bermaydi va hojatxonadan chiqib tahorat olishga o'tiradi tahorat olishga o'tirganda yoki oyoqlarini yuvganda yoki tahoratdan so'ng turganda qolgan siydiklar chiqib ketishi mumkin chiqqandan keyin hozirgina olingan tahorat buziladi va namoz namoz bo'lmaydi bundan tashqari erkaklar ichki kiyimiga shu siydik qoldiqlarini tekkizmaslikka harakat qilmog'i lozim ichki kiyimga tekkan najas kiyimni nopok qiladi va bu ibodatga xalaqit beradi tahoratdan so'ng ashhadu ala ilaha ilallohu vahdahu la sharikalah va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluh deyiladi